Bu videoda sizning zehringizni va e'tiborlimisiz yoki yo'q, shuni tekshirib olamiz. Bugungi boshqotirma va mantiqiy savollar 8 bosqichdan iborat bo'lib, har bir bosqich o'zgacha va sizni o'ylantirib, biroz qiyinchilik tug'dirsa kerak. Do'stlar, nechta bosqichni to'g'ri topganingizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Tayyor bo'lsangiz, unda boshladik. Birinchi bosqich. Uncha qiyin bo'lmagan topshiriq. 4 raqamlari orasidan A harfini topib ko'ring. Ikkinchi bosqich. Bu rasmda kubikning xato bo'lgan tarafini toping. Uchinchi bosqich. Odam va kuchukchadan tashqari 4 ta hayvonni topib ko'ring. Ana bu yerda qanday hayvonlar bor ekan? Birgalikda topib ko'ramiz. Bu daraxtda quyon. Ikkinchi daraxtda maymun. O'tlar orasida esa ot va orqa planda suv mushugi. To'rtinchi bosqich. Bu bosqich sal qiyinroq. Bu yerda ham 4 ta hayvonni topib ko'ring. Qani vaqt ketdi. Xo'sh, qani javobi bilan solishtirib ko'ring. Kiyik va tulki. Osmonda ko'rshapalak. Va bu toshda flamingo. 5-bosqich. Bu rasmda xatolikni toping. Bu yerdagi xato E harfi bo'lib, u boshqa tarafga o'girilgan. Qani davom etamiz. Bu yerda ham xatolik ketgan, topib ko'ring. Xato G harflari orasidagi T harfi. 7-bosqich. Bu rasmda nechta hayvon aks ettirilgan? Topib ko'ring. Sizga yordam tariqasida ularning soni kamida 11 ta. Lekin ba'zi odamlar 13 ta hayvonni ham topishgan. Qani vaqt ketdi.
Topilgan hayvonlarni sanab ko'ramiz. Fil, delfin, krokodil, baliq, ilon, chivin, eshak, kuchuk, mushuk, sichqon va tashbaqa. Bu rasmda yana qanday hayvonlarni topdingiz? Bu haqida kommentariyada yozib qoldiring. Menga sizning javobingiz juda ham qiziq. 8-bosqich. Bu rasmda esa fil bekinib olgan. Uni topib ko'ring. Do'stlar, bugungi bosh qotirma shulardan iborat edi. Agar sizga video yoqgan bo'lsa, like va podpiska tugmasini bosing. O'z natijalaringizni izohlarda yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat.